Nima maqsadda keldingiz bankka? Kredit oladi. Qanaqa kredit? Maqsadsiz kredit. Mikroqarz olmoqchisiz? Qancha olmoqchisiz? 30 million. 30 million mikroqarz. Familiya ismingizni ayting. Ergasheva Sohib. Ergasheva Sohib. Ergashev Sohiba. Yashash manzilingiz? Sho'rsuv, Qo'shqishloq. Qo'shqishloq. Hop, Qo'shqishloq. 30 million. Hop, kredit olish tartibi boshqalar tushuntirdimi sizga? Bildingiz, a? Yaxshi. Kafel, boshqalar muammo yo'qmi hozir bank xodimlari bilan boshqalar? Qancha olmoqchisiz? 25 million. 25 million. Nabijonova, Mohina, qayerdan keldingiz? Guliston. Guliston. Hop. Yaxshi. Hujjatlar taqdim qildingiz, a? Muammo yo'q. Opa, sizniki. Qancha olmoqchisiz? 10 million. 10 million. Familiya ismingiz? Qo'ymurodova Nazira. Qayerdan keldingiz? Qaysi mahalla? Guliston. Guliston, ha, sizniki.